Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Bugun biz sizlar bilan liderlik salohiyati onlayn kursimizning navbatdagi darsini boshlaymiz va unda boshqarish qobiliyatini rivojlantirish haqida suhbatlashamiz. Boshqaruv ko'nikmalarini qanday rivojlantirish mumkin? Sizga muvaffaqiyatli lider qanday boshqarish ko'nikmalariga ega bo'lishi va ularni samarali rivojlantirish bo'yicha ba'zi bir qoidalarni o'zlashtirishni taklif etamiz. Rejalashtirish. Hamma narsadan xabardor bo'lish san'ati haqida yuzlab kitoblar yozilgan bo'lib, unda bitta g'oya turli xil so'z ostida xizmat qilishi, ya'ni barcha katta maqsadlarni bir nechta kichik rejalarga ajratish ko'rsatiladi. Unda yangi texnikalar Agile, Scrum, Kanban va boshqalardan foydalanish tavsiya etiladi. Bu texnikalar haqida keyinroq batafsil to'xtalib o'tamiz. Agar siz rejalashtirishga boshqaruv mahorati sifatida qarasangiz, unda barcha narsalar biroz murakkablashadi. Har qanday vazifani bajarish rejasi ustida ishlayotganingizda, siz ikkita muhim omilga e'tibor berishingiz kerak. Vazifa haqiqatan ham jarayon uchun emas, balki natija uchun shakllantirilganmi yoki yo'q. Mavjud resurslardan vazifani bajarish imkoni mavjudmi yoki yo'q. Rejalashtirish turlarini ajrating. Strategik reja. Bu belgilangan maqsadlarga erishish uchun birlashtirilgan harakatlar dasturidir. Strategik reja natijani ko'rish va oliy maqsadni, tashkilotning kelajakdagi o'rnini belgilaydigan umumiy maqsadlarni hamda tanlangan harakatlar strategiyasini o'z ichiga oladi. Strategik rejaning ajralmas qismi tashkilot siyosatidir. Unga kompaniyaning global dasturlari kiradi. Bu aniqlik va ayni vaqtda individuallikni yaratadigan strategik rejadir. Taktik reja. Strategiyani aniqlashtirish, tuzatish, qo'shish, bir so'z bilan aytganda aniqlik kiritishni anglatadi. Taktik reja deganda strategik maqsadlarga erishishning eng samarali usullarini aks ettirishi kerak bo'lgan rejalashtirish harakatlari tushuniladi. Boshqacha qilib aytganda, taktika strategiyani ifodalash shakllaridan biridir. Rejalashtirishda Agile texnikasi. Agile bu loyihalardagi vazifalarni bosqichma-bosqich bajarishga qaratilgan boshqaruv yondashuvidir. Ko'p hollarda oldindan aytib bo'lmaydigan o'zgarishlar xavfi mavjud bo'lgan savollar uchun bu texnika ishlatiladi. Agile metodologiyasi turli loyihalar jamoasining tez o'zgaruvchan voqealarga moslashuvini osonlashtiradi. Yuzaga keladigan muammolarga tezroq javob berishga va vaqt hamda samaradorlik xarajatlarini kamaytirishga yordam beradi. Hozirgi kunda inson faoliyatining ko'plab sohalarida qo'llaniladigan ushbu texnika loyihani boshqarishning 4 ta asosiy qadriyatlari yoki tushunchalariga asoslangan. Va bular quyidagilardir. Odamlar va ular o'rtasidagi o'zaro ta'sir, jarayonlar va vositalardan ko'ra muhimroqdir. Ishlaydigan mahsulot yoki dasturiy ta'minot keng qamrovli hujjatlardan ko'ra muhimroqdir. Muzokaralar davomida mijozlar bilan hamkorlik shartnoma shartlari bo'yicha uzoq muddatli kelishuvdan ko'ra muhimroqdir. Rejaga rioya qilish o'rniga o'zgarishga tezkor javob bo'ladi. Scrum o'zgarishga moyil muhitda mahsulotlarni ishlab chiqish uchun mo'ljallangan tezkor metodologiya. Ushbu texnikada sikllar sprintlar deb nomlanadi va odatda 1 haftadan 4 haftagacha davom etadi. Jarayon bosqichlarga ajratilgan bo'lib, har bir bosqich butunlay avvalgisiga bog'liqdir. Scrum jamoalari odatda kichik bo'lib, 3tadan 9tagacha xodimlar va bir jamoa rahbari bilan jamlangan bo'lib, ular tashkilot va uning rahbari tomonidan ushbu metodologiya to'g'ri qo'llanilganini tekshiradilar. Jamoa a'zolari bilan aloqa doimiy va fikr-mulohazalar bilan olib boriladi. Bu eng ko'p ishlatiladigan texnikadir. Ushbu texnika asosida 3ta prinsip turadi. Bular: shaffoflik. Jarayonda ishtirok etgan barcha o'yinchilar barcha ma'lumotlarni to'liq tahlil qilish huquqiga egadirlar. Moslashish. Loyiha unumdorlik va vaqtni yo'qotmaslik uchun o'z ishini istalgan vaqtda o'zgartirishi mumkin. Yangilash. Jamoa mahsulotni va ishlab chiqish jarayonini doimiy ravishda yaxshilashga intiladi. Rejalashtirishda Kanban texnikasi. Kanban bu yaponcha doska so'zidan olingan bo'lib, 1940-yillarning boshlarida yaponiyalik
технология мухандисы Таичи Оно томонидан Toyota автомобильларини ишлаб чиқариш жараёнини яхшилаш учун яратилган техникадир. Ушбу усул лойиҳанинг турли босқичлари бўйича вазифаларни виртуал ёки жисмоний доскага ёзиш орқали визуализация қилиш принципига асосланади. Лойиҳани ишлаб чиқиш жараёнини ифодалувчи стикер ёки карточалар ва улардаги вазифалар бажарилгандан сўнг биринчи босқичдан икинчисига ўтади. Бу иш оқимини бошқариш ва тўсиқларни аниқлашнинг ажойиб усулидир. Скрум техникасидан фарқли ўлароқ, канбан техникаси белгиланган муддатларга камроқ эътибор беради ва иш узлуксиз оқимда амалга оширилади. Ишни ташкил этиш. Лойиҳа ёки иш режалаштирилгандан сўнг, сиз жараёнларни ўрнатишингиз, ташкилотчилик қобилиятларини кўрсатишингиз керак бўлади. Ушбу блок ҳар бир кичик жараён учун зарур функцияларни аниқлаш, мутахассисга вазифани тушунтириш, ресурсларни топиш қобилиятини ўз ичига олади. Ижрочилар ўртасида жавобгарликни тақсимлаш ёки календарга ҳисоботлар жадвалини қўшиш мумкиндир. Ишни ташкил этиш лидернинг асосий касбий маҳорати ҳисобланади. Бунда универсал, яъни мукаммал формула йўқ. Ҳар бир вазифа ўз ёндашувини талаб қилади. Шунинг учун лидер сифатида сиз вазиятни тезкор ҳал қилиш маҳоратини ва чекланган ресурслар билан ишлашни ташкил этиш қобилиятини ривожлантиришингиз керак бўлади. Делегация. Агар муваффақиятли ходим компанияning раҳбари бўлса, унда деярли ҳар доим унинг биринчи хатоси бошқаларни жалб қилмасдан ҳамма нарсани ўзи қилиш истаги бўлади. Гарчи делегация маҳорати самарали лидерни профессионал ижрочидан ажратиб турадиган нарсадир. Вазифаларни қўл остингиздаги ходимларга топширишни режалаштирганингизда бир нечта омилларга эътибор беринг. Мутахассис муаммони ҳал қилиш учун етарли малакага эгами? У топшириқни ўз вақтида бажара оладими? Вазифани бошқасига эмас, балки ушбу ижрочига ўтказиш ҳақиқатдан ҳам самарали ечимми? Вазифа ходимга тушунарлими? У бажариш учун етарлича масъулият ва ваколатга эгами? Бошқарув бўйича таниқли мутахассис Брайан Трейси огоҳлантиради. Эсда тутингки, делегация шунчаки вазифаларни топширишнинг бир усули эмас. Биринчидан, лидер эмпирик равишда вазифа ва уни бажариш жараёнини ишлаб чиқиш керакligini аниқлайди. Кейин у ресурсларни, шу жумладан вақтини ҳам сарфлайди. Шундагина делегация лидернинг эътиборини талаб қилмайди. Бу вақтни тежашнинг яна бир усули ҳисобланади. Назорат. Лидернинг зарур бошқарув билимлари ва кўникмаларига назорат каби тушунча ҳам киради. Базада бу атама малакасиз ходимнинг ҳар бир қадамини текшириш учун лидернинг масъулияти сифатида қабул қилинади. Аммо бунда ёндашув ходимларнинг мотивациясига зарар етказади. Улар ишончсизликни ҳис қилишади ва онгсиз равишда қабул қилмаслик жараёнларини бошлайдилар. Бунинг ўрнига назоратни натижаларни муаммосиз кузатиш тизимини ташкил қилиш қобилияти сифатида қабул қилишга ҳаракат қилинг. Масалан, вазифани босқичларга бўлиш, назорат пунктларини белгилаш ва ходимларга қандай натижалар ва қайси кунни кутаётганингизни тушунтириш мумкин. Тренинг. Узлуксиз касбий ривожланишсиз истеъдодли ходим тезда мотивациясини йўқотади. Характери бўйича ишчи бўлган ходимлар шунчаки иш соатларини ишлаб чиқадилар. Янги ишчилар эса иш жараёнини тушуна олмайдилар ва иш унумдорлиги ҳамда сифатини ошира олмайдилар. Лидернинг муҳим бошқарув сифатларидан бири ўзи каби профессионалларни ривожлантиришдан иборатдир. Бу ерда нима муҳим? Ким ўрғатиши? Одатда бир вақтнинг ўзида бутун бўлимни курсларга юбориш мумкин эмас. Қайси ходимнинг тренингни максимал самарадорликни келтириб чиқариш ҳақида ўйлаб кўринг. Агарда у 1-2% яхшироқ ишлай бошласа, ҳозирда қоштироқ ичидаги юлдузга сармоя киритишга арзидими ёки ўрта даражадаги тортишиш яхшироқми ва сифат бирданига 20-30%ga ошсачи? Нимани ўрғатиши? Ҳозир лидер учун МБ олиш жуда муҳимми? Эҳтимол у камроқ ривожланган юмшоқ кўдикмаларга эгадир. Ходимларнинг мониторинг қилиш натижаларини ўрганинг. Уларнинг ҳар бири қайси соҳада ёмонроқ ривожланаётганига эътибор беринг ва буни иш сифати билан боғланг. Қандай ўрғатиш? Компанияда таълимнинг фақат битта форматини жорий қилиш бефойда. Масалан, барчани истисносиз бизнес бошқарув билан шуғулланишга мажбур қилиш.
O'quv jarayoni tahlildan boshlanishi kerak. Sinab ko'ring, xodimlarning fikrlarini tinglang, ularni oldin va keyingi natijalarini taqqoslang. Optimallashtirish. Vazifalar rejalashtirilganda, jarayonlar tashkil etilsa, yutuqlar va xatolar nazorat ostida bo'lsa va xodimlar rivojlansa, optimallashtirishga arziydi. Menejment bu har qanday lider kichik xatolarga yo'l qo'yadigan katta murakkab mexanizmdir. Barcha jarayonlarni tahlil qiling va kamchiliklarni tuzatishga harakat qiling. Bunda o'zingizdan so'rashingiz kerak bo'lgan asosiy savollar: ish tizimini qanday yaxshilash? Natija birligiga vaqt va kuchni kamaytirish, jarayonlarni optimallashtirishga qodir bo'lish sizni har qanday yetakchilik reytingida ko'taradigan eng muhim boshqaruv mahoratidir. O'rganishning eng yaxshi usullari. Hozir o'qishning ko'plab usullari mavjud va ulardan birini tanlamaslik, balki quyida keltirilgan bir nechta variantlarni birdaniga birlashtirish yaxshiroqdir. Unutmang, asosiysi nafaqat bilim olish, balki uni ko'nikmalarga aylantirish, ya'ni hamma narsani amalda sinab ko'rish. O'z sohangizga tegishli muhim jihatlarni payqashdir. Bu yuqori darajadagi lider bo'lishning yagona yo'lidir. Murabbiyni sizga va sizning mashg'ulotingizga rahbarlik qiladigan, nima va qanday qilishni ko'rsatadigan odam sifatida tushunmaslik kerak. Aksincha, u siz professional sifatida ishonadigan, uning mahoratiga intilishingiz mumkin bo'lgan va rivojlanish yo'nalishini ko'rsatadigan, mumkin bo'lgan xatoni o'z vaqtida aniqlab beradigan va muammolaringizga befarq tomondan qaraydigan mutaxassisdir. Mentor sizning bevosita rahbaringiz yoki kompaniyadagi top menejer bo'lishi mumkin. Kerakli aloqalarni o'rnatishga harakat qiling, foyda keltiring va buning evaziga o'rganing. Maslahat so'rang va yutuqlaringizni ko'rsating. Mentor sizni boshqaradigan odam bo'lishi shart emas. Yana bir ssenariy ham mumkin. Siz top-menejerlarning faoliyatini diqqat bilan kuzatib borasiz, ularning amaliyotini o'zlashtirasiz va samarali boshqaruv uslubingizni asta-sekin rivojlantirasiz. Konferensiyalarda qatnashish, bir necha turdagi tadbirlar lider mahoratini rivojlantirish uchun foydali bo'lishi mumkin. Aniq ko'nikmalarni rivojlantirish sizga mutaxassislar uchun vazifalarni yaxshiroq belgilashga imkon beradi. Boshqaruv bu yerda liderning muammolari haqida. Kadrlar va jarayonlarni boshqarish sohasining yutuqlarini o'rganing. Top-menejerlar bilan muloqot qiling va foydali tanishlar orttiring. Biznes uchrashuvlari, yirik biznes konferensiyalarida siz eng yirik kompaniyalarning yuqori mansab egalari qanday fikrda ekanligini bilib olishingiz, chetdan insider ma'lumotlarini olishingiz va tadbirkorning fikrini o'rganishingiz mumkin. Chunki lider va tadbirkor ko'p jihatdan o'xshash kasblardir. Jamoa va mijozlarni baholashni o'rganing. Biznes egasi lider ishining samaradorligini natija nuqtai nazaridan baholashi mumkin. KPI bajarilganmi? Vazifa hal qilinganmi? Jarayonlar nuqtai nazaridan tizimning bevosita ishtirokchilari, xodimlaringiz bilan bog'lanishga arziydi. Xodimlar sizning kasbiy fazilatlaringizni qanchalik yuqori baholashini va nima uchunligini bilish uchun anonim so'rov o'tkazing. Natijalarni tahlil qiling, sa'y-harakatlaringizni kasbiy mahoratingiz zanjiridagi zaif bo'g'inlarga yo'naltiring. O'z-o'zini tarbiyalash. O'rganish va rivojlanish jarayoni hech qachon tugamaydi. Bu velosiped haydashga o'xshaydi. Bir marta to'xtasangiz, muvozanatni saqlay olmaysiz. Boshqaruv fazilatlarini o'zingiz rivojlantirishingiz mumkin. Jamoada biznes o'yinlarini o'tkazing. Jamoat mulki ssenariylarini toping yoki mutaxassislardan buyurtma ishlab chiqing. Yangi biznes noshirlariga obuna bo'ling. Qadrli kuzatuvchilarimiz, bugun biz sizlar bilan boshqaruv qobiliyatini rivojlantirish haqidagi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Albatta, bu boradagi o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda qoldiring. Navbatdagi onlayn darslarimizda ko'rishguncha.